Assalomu alaykum, hurmatli O'zbekiston yoshlari, YANGIYO'L shahar yoshlari. Sizlar bilan yana bir marotaba onlayn tarzda ko'rishib turganimdan bog'oyatda xursandman. Men Salihova Diyorasa jonimi, YANGIYO'L shahar yoshlari yetakchisi bo'laman. Bu gaplarni gapirmishimdan maqsad bugungi bu yilgi imkoniyatlardir. Demak, prezidentimiz tomonidan bizga berilayotgan barcha imkoniyatlar o'zgacha. Ayniqsa bu yil yoshlar yili bo'lgani uchun. Aytib o'tmoqchimanki, har bir yoshlarga mana shu imkoniyatlardan o'zgacha bir zavq oling, foydalaning. Oldin bunaqa imkoniyatlar juda ham kam bo'lgan. O'zimdan qiyos qilib aytadigan bo'lsam, o'qishga kirish masalalari bo'yicha 7 yil deganda o'qishga kirganligim. Hozirgi kunda ham bilim, ham imkoniyat bor. Kontrakt to'la olmasangiz, kontraktingizni to'lab berishyapti. Har bir jabhalarda imkoniyatlar juda ham kuchli. Tadbirkorlikda ayollarimizga, talabalarimizga, yoshlarimizga O'zbekistonimizdagi imkoniyatlar juda ham yuqori darajada. Mana shu imkoniyatlarga biz albatta chin qalbimizdan shukronalik bildirishimiz kerak. Masalan, meni hozirgi mana shu turganimni o'ziga bir shukr bildirishim kerak. Sababi mana shu imkoniyatlar bilan sizlar bilan ulashayotganimdan. Bugungi kunimiz uchun shukr bildirishimiz kerak. Ana shunda biz har bitta maqsadimizga erishamiz. Ijtimoiy tarmoqlarda faqat kerakli narsalarga murojaat qilishingizni sizdan iltimos ham talab qilib qolardik. Yoshlar bizni kelajagimiz. Biz har doim imkoniyatlardan faqat va yana faqat to'g'ri foydalanishga intilishimiz kerak. Mana ko'rinib turibdiki, har bir ijtimoiy tarmoqlarda bir negativ, noto'g'ri fikrlar tarqalmoqda. Ana shu fikrlarga yoshlarimizdan shuni iltimos qilib so'rab qolamizki, faqat to'g'ri yondashib, to'g'ri fikrlab, hammamiz birgalikda birga kuch bo'lib, bitta yaxshi yo'l bilan maqsad qo'yib, o'qib, intilib, har bir yo'nalishda izlanib, faol bo'lishimizni so'rab qolardim.